alaykum. Bugün bizlarni Sayyod mediada mehmonimizni Mustaqillik bayramida ko'rib, hozirgina men o'zim sahifamga qo'yganim, hatto hashtagda Krasnaya shapochka deb qo'yganim, ya'ni qizil libosda va doim ro'molni yechmas yagona bo'lgan san'atkorimiz bilan bugun suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, Nargiza Azimova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerliksiz asli? Men Surxondaryolik. Surxondaryodansiz. Necha yildan beri ijodda faoliyat? 10 yil bo'lib qoldi. 10 yilda. O'zi asli bu yerdanmi yoki bu yerdanmi? Bu yerda ijodingiz Toshkentda bo'lganmi? Toshkentda. 10 yildan beri Toshkentda ijodda. Kelganimga 20 yil. Ha, 20 yil bo'ldi. 20 yil oralig'ida nima ish qildingiz unda? Hamma ish qildim. Xonandalikdan boshladingizmi shunda? Yo'q. Bizani endi san'at olamida san'atkorlar juda ham ko'p bo'lgani uchun qanaqadir nima bilandir ajralib chiqish qiyin bo'lyaptida. Kimlardir boshqana qiluv bilan ajralib chiqadi, kimlardir yana yo'nalish bilan. Sizni hozir endi bu qanaqadir sal noto'g'ri ham bo'lardi agar ajralib turish ro'mol bilan desam. Asli o'zi o'zbek musulmon ayoliga o'zi hamisha boshi yopuq bo'lishi kerak, ro'molda bo'lishi kerak. Qarangki, shunaqa davrlarimizdaki ro'molli ayollar ajralib turibdi endi. Bu faxr, bu g'urur. Lekin nima uchun hamisha qizil ro'molingiz? Libosingiz ham hamisha qizil. Mana hozir intervyuga ham qizil libosda va qizil ro'molda. Sababi nimada? Sababi 20 yil oldin qishloqdan chiqayotganimda ota-onam ruxsat bermagan. Bormaysan, yerda hech qanaqa biz qarindosh urug'imiz yo'q, tanishmishimiz yo'q. Yerda nima qilasan kim? Nima yer, agarotda ishlaymiz, yer qilamiz. Biz oddiy o'rta oiladan chiqqanman. O'shanda san'atni yaxshi ko'rganim uchun qishloqda umuman ishlaytmaganman, faqat shu dalada ketmon chopib xirgoy qilib yurardim. Keyin ayadada boray, bir yuragimda chiroyli orzularim bor, ko'nglimda o'shalar amalga oshiraman, san'atni yaxshi ko'raman, nimagadir erishaman, boray deganimda ayam bilan dadam, mayli, xudo boqsin seni, faqat shu qishloqdan chiqqaning esingdan chiqarma degan. Aya qanday chiqib ketsam shunda yuraman deb so'z bergan edim. Bu yil 20 yil to'ldi kelganimga, xudoga shukr. Yaxshi san'atkor bo'lib yuribman. Nimaga qizil rang? Qizil ko'ylak, qizil ro'molda chiqdim uydan o'shanda. Qanday ketsam shunda yuraman, hech qachon o'zgarmayman dedim. Ayam bilan dadamga. Shu sababli nima? O'shaning uchun shu o'sha ota-onamga bergan va'dam qizil ko'ylak, qizil ro'molda chiqib ketgan edim uydan. Shu qishloqdan chiqqaning esingdan chiqarma degan. O'zgarmadim, shuncha. Ayol kishiga yoshini so'rash noto'g'ri bo'ladi deyishadi, lekin san'at olamida siz menimcha intervyuga bu kechirimli bo'lsa kerak. Yoshingiz nechida? Men kattada aytib 45 ga qarab ketyapman. Uy, ko'rinishingizga o'xshaysiz. Mendan 5 yosh katta ekanda. Oilangizda san'atkorlik bo'lmagan tushunishim bo'yicha? Yo'q, ayam yaxshi ko'rgan san'at, doira chalib aytib berardi bizga. Ayam san'at juda ham yaxshi ko'rgan. Dadam o'qituvchi oddiy. Tarix fandan dars bergan. Nechta farzandsiz? Biz 5 ta, men eng katta. Boshqa hech kim keyin san'atdan ketmadimi? Yo'q, faqat men. Toshkentga keldingiz 20 yil oldin. 10 yil oldin chiqishni boshladingiz deb. Men o'zim uchun bilaman, Mard maydon jonli ijro festivalida sizni o'zimga o'shanda kashf qilgandim. Ochig'ini aytsam, bir yo'nalishmi yo sahnada o'zingizni namoyonlashdingiz, sal o'zgacharoq, boshqachalardan ajralib turganingiz ham e'tiborimni topgan. Qo'shig'ingiz, ijroingiz hammasi yoqqan. O'ziga bir anaqa o'shanda o'zi intervyu qilaman degandim, keyin yo'q bo'lib qoldi. Oh,
Davo telekanaldami, yo'q, xususiy telekanallardami klip izlanishi boshladi. O'sha Captiva'da kelas, Captiva'da ketasmi oxirida? 20 yil avval keldim dedingiz, 10 yildan keyin san'atdan kirishni boshladim deyapsiz. 10 yil nimaga sarfladingiz? Mehnat qildim faqat. Institutga kirdim. Qaysi institutga? Ishladim, teatral institutga, O'zbekiston davlat san'at institutiga kirdim. Drama kino aktyorligi kontraktga kirdim. Nimaga musiqa yo'nalishiga kirmadingiz? Xonanda bo'lishga kelgansiz-ku. Aktrisa bo'laman der edim. Keyin nimada diplom zashtamda ashlalar aytib, she'rlar o'qib, yaxshi ko'raman she'riyat san'ati, ammo lekin aktrisa bo'laman deb orziqlarim. Ashlalar aytib bersam, o'qituvchim aytdi, Nargiza, chiroyli ovozing bor ekan. Ashula aytsang yaxshi bo'lar ekan sen dedi, keyin bitta yo'ldan ketay deb ashulachi bo'ldim. Shu bitta yo'l tanladim. Yaxshi ashulachi bo'lib kelyapman. Nima ishlar qildingiz? 10 yil ishladim. Hamma mehnat qildim. To'g'ri kelgan mehnat. Chorsuda ko'rpa qavidim. Oshxonada idish tovoq yudim. Turgan institutda o'qib turib, turgan kvartiramda qarashardim, ular mendan kvartirada so'rashmas, shuning uchun hamma mehnatini qilardim. Hozirgacha shular bilan bordi keldi qilaman. Yaxshi insonlar qildi. Keyin sekin-sekin oyoqqa turdim. Haligi klipingiz, klipga ketadigan sarf xarajat va bilishimcha Captiva qaydarkansiz. Endi hozir nima deydi? Qanaq qilib bir ehtiyotkorona misoli bersa bo'ladi, birovni cho'ntagidagi pulni sanashmas, shunchaki sizni mehnatdan qochmasligingiz, shu ko'rpa qavidim, boshqa qildim degan mehnatlar samarasi klipga pul to'lashga yetmaydigan summalarda edilar siz ishlagan joylaringiz. O'shanga bayana Captiva ham qaydarkansiz. Bu kliplarga bunaqa katta summani va mashinaga katta summani qayerdan oldingiz bo'lmasa? Men qachon qildim klipni? Klip yaqinda chiqdi-ku. Bu kunlarga yetib kelguncha qancha mehnat qildim. Ustozim rahmatli Parkentlik Niyozxon akam qo'llariga tushib, bitta kursdoshim tug'ilgan kunda ular bilan tanishib, qizim, men sen san'atdan olib chiqaman, to'ylarga olib chiqaman, xizmatlarga olib chiqaman deb xalq xizmatlariga borib, xalq hurmatiga kirib, xalq ishonchiga kirib pul topdim. Ya klip qilganimga 3-4 oy bo'ldi-ku, bir marta hayotimda klip qildim, ikkita. Ana bormi bilan do'mbiran. Ungacha men klipim yo'q. Bunday savollar berasiz. Savollar berasiz-da, nima ish qildingiz, qanday pul topdingiz deysiz. Yo'q, endi mana qarang-da, tomoshabin ko'rib o'tiradi-da sizni. Mashinada ko'rayotgan idish tovoq yurdim deyapsiz-da, ko'rib turib qanaqa qilib bu Captiva'da yuribdi deydi-da. Ularga bizni tushunchani eslatishimiz kerak. Ha, albatta sumka bo'ldi. Buni qo'rqadigan anaqa yomon narsa gapirmayapsiz-ku. Yo, yaxshi, barakangizni bersin. Yaxshi, siz halol topasiz. Asosiysi, men o'sha Mardi maydonda ko'rganimda jonli ijro deytuvdingiz. Lekin qarang-da, bizdagi ko'p ko'p kinoartistlar, masalan, juda ham ko'pda pul tikishadi, boshqa qilishadi, xizmatlari yo'q-da. Unaqa pul topishmayapti. Qanchasi? Siz mana 3 oy bo'ldi deyapsiz. Qarang, qanaqa xizmatlaringiz bor ekan boshqa. Yo, siz viloyatdanmi ko'proq sizga xizmatlar talab? Yo, to'ylarga mana xizmatlarga borayotgansiz. Toshkent shahridan yo'q, viloyatdan. Endi xizmat qila olmayman. Savollaringizga javob bera olmayapman. Iltimos. Shuncha bolaga bormaydi. Yo'q. Men uni meni achchiq taqdirimda o'tgan o'tmishimni gapirib bermasam ham o'zim insonlarga isbotlab berib ketyapman. Men hozir sizga oxirgi bergan savolim o'tmishingiz haqida emas. Yo'q, yo'q, gapira olmayman unaqa, iltimos. Yomon savol. Kechiring, shu o'zimga savol chaqirmang. Endi injul emas, agar ko'ngizga og'riq botgan bo'lsa, men sizga yana bir marta aytaman, unaqa bir anon qattan pul topasan deyapman, chunki ko'rpa qavib anaqa umrimni shunga sarfladim degan, ya'ni sizga qattan kapitsiya, chunki menga sizlar rasmingizni qo'yib haligi e'tirof qilib yozib qo'yganda odamlar aytadi, Captiva haydaydi, shuni shu yerdan ko'rdim-da, Captiva haydaydi, doim ro'molda dedi. Endi hamma surishtirib o'zini bo'lgan kimligimni. Siz shunaqa deb o'ylaysiz-da? Men bilmayman u narsani. Endi xudo men boshqa hech kim yo'q menda. Men hamma narsaga o'zim mehnatim bilan nima deb tug'ilganman, hayotim mana shunga yetmaydi o'sganman. Haqli gap-so'zlar, ishlaganman, tayyor yeganman, bo'lmagan kun qolmagan. Shuning uchun xudoning bergan mukofotlari menga.
boshqa hech narsa kerak emas. Abi, yana prodüser iskim, qaysi qo'llar bilan ishlaysiz? Qaysi bastakorni? Ustozimdan o'tib ketdi. Kimning ustozi? Niyozxon. Men o'zim ichimda niyatimni to'g'ri tushuntirib bera olmadim balki. O'shancha uzr sizdan. Agar unaqa noto'g'ri tushungan bo'lsangiz, men sizni hech qanday ana o'tmishingizni qiziqib, ko'vlab yoki bo'lmasa qattan pul topib deyat, niyatim yo'q. Shunchaki to'g'ri kelib qoldi. Ustozingiz haqida aytayotgandingiz. Ustozingiz? Niyozxon? Niyozxon ma'ruf. Parkent. Parkentliydi. Onamda o'tib ketdilar, to'g'ri. Shuni xalqqa ko'rsatmayman, to'ylarga olib chiqib, mana eshitinglar chiroyli ovoz bor, nima ko'rib yuradi deb. Qishloqdan kelgan, ota-onasiga va'da bergan deb. Xalqqa ko'rsatib ketdi-da, endi yashnaganimda olamdan o'tib qoldi. Shuncha hozir administrator, prodyuser menda yo'q, o'zim. Faqat yordamchi bilan ishlaymiz. Muzikantlar, o'g'lim yonimda yordamchilarim ishlar yuradi, lekin o'zim telefonga o'zim javob beraman. Anaqachi ijod qanaqa sizda kechadi? Masalan, she'r, matn, bastakorlar. Menga qanday she'r yoqsa shuni ishlab qilaman. Ha, ular o'zingiz taklif bilan deydi. Yo'q, yo'q, men o'zim yoqtirgan she'rimni o'qib qolsam, o'shani ishlab qilaman. Kim O'zbekiston xalq shoiri Iqbol Mirzo Iqbol aka ko'p she'rlar yozib bergan menga. Shular aytganman boshda xalqqa hammasi yoqqan. Narda maydonda qaysi qo'shiqni kuylagandingiz? Surxonim hayot shodmon yozgan edi. O'zingiz hech yozib ko'rganmisiz musiqa yoki she'r? Ijodingizda bormi shunaqa qo'shiq? Bor. U ham ustozim haqida. O'zingiz aytasiz mavzusini. Masalan, maqoli va ma'no haqida bunaqa deyki. Bitta shu hayot shodmonga aytganman. Shu Surxonim haqida ashlaydi. Men shu Surxondaryodan keldim. Men shu ichimdagi nimalarda o'sha she'rda nima qilib yozib bering. Otam, enam Surxonim meni o'shalarda anaqasida katta bo'ldim bag'rida. Poytaxtga keldim, o'sha Surxondaryoni hurmatiga hurmat qo'shaman. Ro'molni yechmayman, Surxondaryodan kechmayman. Shu poytaxtda yursam ham o'sha qishloqim har doim meni nimamda o'tgan kunlarim. O'shada yashagan davrlarim, bolaligim. O'shalar ismidan chiqmaydi. O'shalarni menga anaqa qilib bering, aytay deganman. Qilib bergan, keyin Iqbol akamga shuni so'raganman. Ota haqida ishlar aytib bering, yozib bering deganman she'r. Boshqa o'qigan she'rlarim o'zim yoqsa, shuni ishlab qilaman. Bastakorlardan kim bilan ishlaysiz? Ulug'bek Karimov, Boysunli, Dilmurod Matkarimov, Hoji Akbar Meliyev, Anor Nazarov yozgan bitta Tinchlik bo'lsin dunyoda degan ashulam. U ham Iqbol Mirzo she'ri. Lekin promoga unaqa juda katta diqqat e'tibor qaratmaysiz, reklama degan masalan. Yo'q. Men bolalar majburlab opa reklama, ammo klip ham qilish kerak ekan, klip qilay. Men ashulani ma'nosi, ashulani chiroyli ijrosi qiziqtiradi meni. Unaqa klip, katta pulga klip olish, bolalar qilish, klipda o'zim o'ynash, undan narsa meni umuman qiziqtirmaydi. Menga chiroyli, yaxshi qo'shiq qiziqtiradi. Lekin aktrisa bo'laman deb kelgansiz. Aktrisa bo'laman deb kelganman. Yaxshi ko'raman aktyorskini. Drama kino aktyorligim tugadi, lekin hech qanday rol o'ynamadim. Faqat qo'shiqchilik yo'lida ketyapman. Menga u tajribada boshqacha ko'rindim. Kamerani oldida ishlash yoqmadi. Yo'q, yaxshi. Endi shu ustozim gapi bitta yo'ldan ketgan qizim. Yaxshi qo'shiqchi bo'l dedi. Bitta yo'ldan ketyapman. Bo'libman mastu shayda. Yuzus eshitadigan odam bormi degan menga juda ham ma'qul keldi. O'shani bolalar klip qilaylik shuni deb. Do'mbira bilan shu. O'zim umrimda ikkita klip yaqinda. Yana bormi niyatingiz kliplar qilish, aylantirish? Bilmayman, shunda mayli klip bo'lsa ham shunday bir sodda, chiroyli, nima deydi?
Bilmiyorum işte. Hiç oylamadınız mı prodüser yollaşı? Yok. Siz cim günü oturup hemen sana uzak kısın, klipliyem olsun, ona nakkalı. Oylamadınız mı? Dost teklifle boyunca mı sizce ben sana prodüser yollayayım? Cüdeyem kop, fazla bir çaba. Ustazım oranına hiç kim de koymadı yani. Ben koyulu kaldım sizge. Uzgeçe dur, hürmet kısı sizge uygulandım. Aşı gen bizdenem, buradan çıkıp kendine ki, çünkü indi, çöreğim gibi. Bu benim için kopçilik anlaşılmıyorlarını hayratlandırdığım halet. Hatta ki bana ustazları gen, sağdana gensiz. Geceleriniz kanak, yakın oranı bir icadı geceleriniz. Ben uzun makam yaş korumanda, kardeşler çıraylıklı, icraklı yaş korumam ki, yaxshi ashulalar qidirib topa olmaganim uchun o'tgan ustozlari shu katta-katta asarlarini o'shanga ozgina yaqin qilib kuylab bersam ham yaxshi bo'lardi deb astoydil harakat qilib o'sha o'tgan ustozlarimizni ashulalarini katta-katta ashulalarini aytishga harakat qilyapman. Lekin Surxondaryodan chiqqanim uchun Surxondaryoga borganimda yoki poytaxtda xizmatlarga borganda surxondaryolilar ko'rsa, surxoncha ashulalardan xilin Nargizaxon o'zimizdan siku degan uchun surxoncha ashulalar qildim endi o'zimizni jaydari folklorni ashulalar qildim. Meni maqsadim shunday bir chiroyli ashulalar aytsam deyman. Uni ichida birinchi o'rinda o'zim o'sha ashulalarimdan meni qalbimdagi narsalar insonlar bilsin. Men ular mendan so'rab emas, shu ashulalarim orqali qalbimdagi bir chiroyli nimalarni hislarimni o'shalarga bildiray deyman. Shunaqa ashulalar qilish orzuyim. Lekin zo'r ashulalar topa olmayapman, shuning uchun faqat ustozlar ashulalar aytaman. Surxonchalarim ko'p endi. Surxoncha ashulalar juda ko'p qildik o'sha odamlardan gaplar eshitib, chiroyli takliflar eshitganimizdan keyin. Maqsadim bir chiroyli ashulalar qilish. Lekin zo'r ashulalar topa olmayapman. Siz mavzuni aytib ko'rishingiz kerakdir o'sha bastakorga masalan mana bunaqa mavzu. Yo, aytdim ham, aytib bir ikkita oldik chorlarni. Nega? Yo'qmas. Bu mavzular qanaqa bo'lishi kerak sizda? Balki hozir bu internet ko'rgan ular bastakorlar ham shou-biznesdiklar ham ko'radi, shoirlar ham ko'radi. Ular sizga qo'ng'iroq qilib, mana bunaqa qo'shig'im bor. Beshlar uchun. Ular qanaqa mavzu bo'lsin? Hozir aytdim-ku o'shanday. Men hayotimga o'xshagan taqdirlar. Qaysi san'atkorlarga havas qilasiz masalan? Men hamma san'atkorlarni yaxshi ko'raman, hamma san'atkorlarni hurmat qilaman. Bo'ladi bari o'zingizga bir alohida ajratganingiz. Ta'sirlantiradiganingiz. Ilhomlantiradiganingiz. Dilnora Qodirjonovani yaxshi ko'rar edim. Keyin Komolni Rahmatovni yaxshi ko'raman. Bir suhbatda kim bilan hozir yodimda aytdimki, taqlidsiz iloji yo'q, baribir Musaxon Nurmatov bilan suhbatda ekan. Taqlidsiz iloji yo'q. Baribir kimgadir taqlid qilinadi, yo'lidan ketilar, o'shanga qarab ortdan dudiladi. Sizda taqlid kimga bo'lgan? Bo'lgan bo'lsa agar. Dilnuramni, Dilnora Qodirjonovani juda ham yaxshi ko'raman-da. Shunchalar yaxshi ko'raman. Qayerdan kelyapti ekan bu dardlar deyman. Qayerdan kelyapti bu ovoz deyman. Shu Alloh bir chiroyli bir nazar berib qo'yadimi, shu ashularni aytib bo'lguncha bunga der edim-da. O'shani ashularni eshitib o'rgandim. Shunga havas qilaman, shuni yaxshi ko'raman. Komolni Rahmatov bilan Dilnora Qodirjonovani yaxshi ko'raman. Ustoz san'atkorlarimizni bunday juda ham hurmat qilaman. Zamira Suyunovalar, opalarni hammasini hurmat qilaman. Hamma san'atkorlarni yaxshi ko'raman. Men meni eng yaxshi ko'rib havas qiladiganlarim shu ikkalasi. Maqom to'g'risida aytdingiz. Siz adashmasam, hozir aytdingiz o'zingiz san'at institutini aktyorligini. Drama kino aktyorligini. Lekin bu yerda ustozingiz endi o'rgatgan, to'g'rimi? Maqom janri juda ham murakkabdi. Uni siz kimdandir o'rgatgan olganmisiz? Men O'zbekiston ansamblida ishladim 10 yil. Endi Ismatulla Rahmatullayev rahmatli ustozim. Institut tugatgandan o'sha yerga ishga kirdim. Bo'lmasa Sayjonov direktorimiz, yerda 10 yil ishlab o'sha yerda O'zbekiston ansamblida Ismatulla Rahmatullayev ashulalar o'rgatdi, dutorchi. Ular olamdan o'tdi. Hamma ustozlarim rahmatli bo'ldi. Temur Mahmudov O'zbekiston davlat san'at arbobi. Ulardan qancha narsalar o'rgandim. Hozir Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ansamblida yakkaxonanda bo'lib ishlayapman. Yaqinda ishga kirdim. Mana shu men aziz ustozlarim shular Niyozxon Umarov. Ular menga ashula o'rgatmagan. Niyozxon Umarov hayotda to'g'ri yo'lni
tanlay bilishni o'rgatgan. Qoqilib qolgandan keyin hech narsaning foydasi yo'qligini o'rgatgan. Insonlarni hurmat qilsang, xalq seni boy qiladi deb o'rgatgan. Bu ustozlarim san'at, bular san'atning egalari. Bu san'atdagi ustozlarim bular menga san'at qanaqa ijro qilish, qaysi shular qaysi men ovozimga tushadi, qaysi tushmaydi, qanday qilib ijro qilish kerak. Ustozlar aytgan shularni bexato chiroyli qilib aytish uchun nima qilish kerak uni o'rgatgan. Hayotda ham to'g'ri yo'lni ko'rsatgan inson Parkentlik Niyozxon Umarov ustozim. Shularni bergan tarbiyasi bilan Xudoga shukr yaxshi inson bo'lib yuribman. Nima dedi, insonni ota-ona dunyoga keltiradi, to'g'ri yo'lni ustoz ko'rsatadi. Yaxshi inson bo'lib yuribman. Men yaxshi san'atkor bo'lishni oldin yaxshi inson bo'lishni yaxshi ko'raman. Asosiysi odamlarga mehr bersangiz, ular sizga qarashadi. Ular yaxshi ko'rish, yaxshi ko'rib qolishi ham o'zimga bog'liq emas. Ular mehriga tushish ham o'zi bo'lmadi. Ishonchiga kirdim, xalq hurmatini qozondim. Xudo xohlasa, san'atda qancha yursam, avvalo yaxshi inson bo'lib yuray deb Xudodan so'rayman. Maqtub qura jon cheksa, rahmat maslar yosh to'ksa. Maqtub qura jon cheksa, rahmat maslar yosh to'ksa. Ishqim yo'lida yo'qsa, dolon bormi yaronlar? Ishqim yo'lida yo'qsa, dolon bormi yaronlar? Festivali bo'yicha 6-chidan 10-chigacha xabaringiz bor. Men bilaman. Shahrisabzda bo'yicha zotda ichib ketasizmi? Men o'sha kuni qiz chiqaryapman. O'shaning uchun men boraman. Ha, qizingiz bor. Nechta farzandingiz? Ikkita o'g'lim, qizim. Jo'l, qizim. O'sha kuni men qizim uzatyapman. O'shaning uchun yerda Surxondaryoda. Shuning uchun unga men qatnashmadim. Menga nima ham qilgani yo'q taklif. Yo'q. Farzandlaringizdan san'atdan emas. Qiziqishlari bo'lmadimi? Dizayner qizim, o'g'lim sportchi, institutda o'qiydi. San'atdan ekan u deb. Sportchi, ha, dizayner. Ha. Maqom chiroy chiqgandi internet olamida. Keltursangiz baloni. O'sha bevafo menga. Aytganmiz shu qo'shimni. Yo'q. Aytmayapmiz. Hozir agar shu challenge doirasida ham challenge tushuntirish. Men unda tushunmayman, nota ham bilmayman. Yo'q. Qanaqa nota bilamiz? Kuylayotgan odamsiz. Yo'q, chalsa aytib ketaveraman. Qaysi kuylagan maqomingizdan bir parcha kuylay olasiz? Shu mash maqom festivali uchun qo'llab-quvvatlash niyatida bir parcha. Dog'manni. Arzdil aytay desam, xilvat qila olmay dog'man. Rozdil ayturg'a bir, xilvat qila olmay dog'man. Javr bidar dustam, bihat chikib ranju alam. Sen bilan subat qurib, rohat qilolmay dog'man. Sen bilan subat qurib, rohat qilolmay dog'man. Xasta dilga so'zlaring malham va lekin oh kim. Jon bir o'zimga bir o'zing oshno qila olmay dog'man. Nechoy yildir muqimi g'urbat aylay ixtiyor. Xul ko'zidan dil uzib jur'at qilolmay dog'man. Xul ko'zidan dil uzib
uzib jur'at qila olmay dog'man ko'rgona keldim so'ni. Suhbat qilib rohatlanmayman degan joyingizga 40 manga mos bo'ldi hozir shu joy. Ijodingizda estradani o'rni nechog'lik? Qanchalik? Yo'q, siz baribir ko'proq shu milliy kolorit ushlab turish xohlaysiz. Yo'q. Bu estradani maqom deb yaxshi ko'raman. Ko'proq mehrim maqomda men. Lekin estradani yaxshi ko'raman. Xalq xizmatlarida, tadbir, davlat tadbirlarida mazza qilib aytgim keladi. O'ynayman, mazza qilib borlam chiqa, o'zim ko'nglim ko'taraman, o'zim xursand qilish yaxshi ko'raman. Mazza qilib o'ynab, anaqa yayrab aytaman, estradani ham juda ham yaxshi ko'raman. Yana muxlislar e'tirof qilgan narsa, ro'mol o'sha qizil umuman bo'yanmasa ekan deshtidi. San'atkorga bizga juda qiziq narsa, rostdan ham mana hozir ko'rib turibman. Umuman bo'yoq tekisa, buni ham bir qanaqadir bir tarixi bor. Bilmam. Shuncha ishonmadingizku necha kirgan yosh. Balki shuni shu uchun ham bo'lar. Desam. O'zi yaxshi-ku. Manda yaxshi bo'ldi. Lekin efirda, baribir efirda bilmayman yetishgan. Katta ko'rsatadi hamma meni. Juda ham kattasiz efirda deydi. Juda ham g'odalsiz deydi. Yo'q, g'odalni bilmadim, lekin shuni boshqami deb hayron bo'ldik hozir ko'rib deydi. Men desam, nimaga televizorda katta ko'rinasiz deydi. Hech o'ylamadingizmi shu efir uchun hech bo'lmasa anaqa stilistlardan foydalanishga bo'yab qo'yish uchun bo'lmaysiz? Yo'q. Qiziqmayman. O'z taklif qilishganmi stilistingiz? Qilgan. O'zingizni taklif qilaman. Mana qizil ro'mol yaxshi ko'rar ekansiz, qizil libos. Sizga boshqacha bir narsa tikib beramiz deganlar. Bu gap. Albom chiqaribsizmi? 100 ta shular bor ichida albomimda. Buni ichida ustozlar rashlarini aytganim bor. Bitta. O'shalar 98 dan 99 ta shular. Endi qarang, shuncha qo'shiqsiz bor ekan, qachon konsert berasiz? Xudo xohlasa 2014 yil mart qishdan chiqib mart oyida yakkaxon konsert berasan degan edi rahmatli ustozim. Xudo xohlasa Nargiza 2 kun jonli konsert berganingni ko'rsam, shu chiroyli muvaffaqiyatlaringni ko'rsam, xudo xohlasa armonim yo'q dunyoda der edi. Ular 22 dekabr kuni olamdan o'tib qoldi to'satdan. Biz olamdan o'tguncha xalq xizmatida yurdik. Har kuni xudoga shukr hozir ham har kuni xalq xizmatidamiz. O'sha 1 oy dekabr, yanvar, fevral 3 oy qolganda martda beraman konsert dedim. Dekabrda ustozim olamdan o'tdi, xafsalam pir bo'ldi. Endi ota-onam aytdi, Nargiza konsert ber, bolalar aytadi, opa konsert beraylik. Hali ustozim yo'qotgandan keyin hali o'zimga kelganim yo'q. Shu ashulalar bilan nimamni chiqaraman. Xudo xohlasa konsert beraman, xudo nasib qilgan kun. Jonli bo'ladi. Jonli 2 kun xudo nasib qilgan kun beraman. Ota-onam duoda har kuni ilohim konsert bergan qizim bizdan bor ko'raylik dedim. Ota-onam har kuni duo qiladi, konsert bergan kunlaringni ko'raylik. Ustozim ko'ra olmadi. Hamma ustozlarim rahmatli bo'ldi. Siz yetimlik ustozisiz. Ota-onam bilan shunday. Shuna haqida gaplashmaylik. O'zingiz aytganingiz. Mayli, endi men aytaman. Charchamayman, hammasini yaxshi ko'rib kuylayman. Qancha bo'lsa kuylab beraman, charchamayman. San'at uchun yaralganman. San'atdan boshqa hech narsa kerak emas. Charchamayman, yaxshi ko'raman hammasini. Yaxshi ham san'at bor. Ochig'i bizani san'at olamida bu rostmana e'tirof, bizani san'at olamimizda bunaqa san'atkorlarni uchratmagandim. Nafaqat o'sha ko'rinish borasidagi o'sha uni o'zini taqdiri, o'zini bir voqeasi ham qiziq ekan, juda ham ko'pchilikni ta'sirlantirsa ajabmas. Shu rahmat. Sog' bo'linglar. O'ta qiziqarli va o'ta zerikarli. Rohatlana olmadim, lekin ashulingizni soundtrack qilib qo'yish kerak, oxiriga sen bilan suhbatlanaman. Sizga rahmat.
bakınca canımda otlar nisalar. Rişteyi canımız ölür belki umurum kıskarar. Ağadu sabrım diğer armağan dolar gönlüm kalar. Şüveler zahir kırıp andak ki canım ni alar. Ben azalım dilberi namirvanım var menin. Sabahtı karalar tıydı hıcrandın yüreğim buldu yüz min paralar. Kan reva vakti cigerdin para bulan yaralar. Şöyle derdi bir kararı bir amanım var meleğin. Bormani.